kunda giyohvand moddalar savdosiga qarshi kurashish masalasiga har qachongidanda jiddiyroq e'tibor berilmoqda xususan ikki ming o'n sakkizinchi yilning yigirma yettinchi oktyabrdagi o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining sakkiz yuz yetmish sakkizinchi sonli qaroriga muvofiq tramadol va nalbufin muomalasi chegaralangan giyohvandlik vositalari ro'yxatiga kiritildi lekin ayrim nopok kimsalar ushbu sintetik turdagi narkotik vositalarni sotish orqali shaxsiy daromad topishga urinmoqdalar xususan davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tezko tadbir davomida surxondaryo viloyati denov tumaniga ketayotgan nexia rusumli avtomashina qashqadaryo viloyati chiroqchi tumani umakay postida to'xtatildi mashina ko'zdan kechirilganda uning yukxonasida o'n ming dona tramadol tabletkasi borligi aniqlandi ushbu giyohvandlik vositalari mazkur mashinada yo'lovchi sifatida ketayotgan fuqarolar denov shahrida yashovchi zarifjon yo'ldoshev va jahongir bozorovlarga tegishli bo'lib ular mazkur tabletkalarni qo'qon shahrida o'ttiz million so'mga sotib olganliklari ma'lum bo'ldi bu kabi qonun buzilishlari qoraqalpog'iston respublikasida ham kuzatildi jumladan to'rtko'l tumanida yashovchi oybek yo'ldashev bir ming uch yuz dona tramadolni to'qqiz million yuz ming so'mga ibrohim kamalboyev esa bir ming ikki yuz dona tramadolni yetti million ikki yuz ming so'mga sotayotgan vaqtlarida ushlandi bundan tashqari olingan tezkor ma'lumotlar asosida nukus shahrida yashovchi maksetbay tinibayevning buyumlari ko'zdan kechirilganda ularning orasida ikki ming o'ttiz uch dona tramadol tabletkasi borligi aniqlandi shuningdek uning uyidan yana olti yuz qirq yettita shu turdagi tabletka topildi shunga o'xshash holat xorazm viloyatida ham aniqlandi xususan bog'ot tumani obod mahallasida yashovchi kamol kuvakov tanishi doniyor yo'ldashev bilan o'zaro til biriktirib ellik sakkiz dona tramadol tabletkasini yetti yuz yigirma ming so'mga sotayotgan vaqtida ushlandi shundan so'ng kuvakovning ko'rsatmasiga asosan ushbu tumandagi nurli maskan mahallasida yashovchi azimboy allaberganovning xonadoni ko'zdan kechirilganda besh yuz o'ttiz dona tramadol tabletkasi topildi mamlakatimiz poytaxtida esa psixofaol dori vositalarini noqonuniy sotish bilan shug'ullanayotgan dorixonalar aniqlandi xususan toshkent shahrida faoliyat yuritayotgan humoyin farm servis va abdulloh farm grou mas'uliyati cheklangan jamiyatlarga qarashli dorixonalar xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda sotish uchun mo'ljallangan bir yuz ellik olti dona lirika to'qson e, besh dona regapen va boshqa turdagi chet elda ishlab chiqarilgan psixofaol dori vositalari borligi aniqlandi va o'rnatilgan tartibda rasmiylashtirib olindi hozirda barcha holatlar yuzasidan tegishli chora tadbirlar ko'rilmoqda